Hoy. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum chorva TV muxlislari, hurmatli chorva ot ishqibozlari, qadrdonlar, Toshkent viloyati Piskent tumanidamiz. Bugun yana bir juda bir chiroyli toy bor ekan akalar. Somon assalomu alaykum. Alaykum. Og'a, salomatmisiz? Yaxshi. Tan joningiz sog'mi? Alhamdulillah, yaxshi. Toyning zo'ri ekan, ha, xudo xolasa. Ha, mana toy ot qilib olaman deganlarga-da. Ishqibozlariga, ha? Ishqibozlarga. Ha, ana qarang. Bu ham Ha, jonivor. bo'ladi. Mana Somon necha yosh bu? Bahorga 3 yosh bo'ladi, 2 yoshdan oshgan. Bahorga 3 yosh, ha? Ha. Zoti qanday? Zotini kommentariyaga qo'yamiz uka. Ha. Xudo xolasa havasga minaman, toy qilaman, ot qilaman degan akalarga, ha? Deganlarga-da. Zo'r ekan. Otning o'ta bir chiroylisidan akalar. Bo'ylari 1.55 kelib qoladi. Ha, Ha, shunaqa kelib qoladi. 1.55 akalar. Bo'yi 1.55. Bo'ynida ola pakkisi bor ekan. Ha. Besh Zotini qashqa. akalar kommentariyaga qoldiramiz. 5 qashqa. 5 qashqa. To'riq 5 qashqa. Ana jonivor. Mingi bo'lganmi? Ha, ozgina yosh bolalar mingan ekan, minsa Hozir. bo'laveradi. Hozirda mingan, ha? Ha. Ha. Mana ko'rsating. Ana jonivor. Toyning o'ta bir go'zalidan akalar, ishqibozlariga. Mana shu toyimiz sotuvga chiqdi. Havasga minaman, ot qilaman degan akalarga tavsiya qilamiz. Islomdan aka, bahosi qancha buning? Bahosini kelishtirib qo'yaylik buni. Ha, yengil qilib, chiroyli qilib xalqqa bir toy izlab yurgan akalarga. 26 million, ozgina kami bor. 26 million kam bor, ha? Ha, ozgina kami bor. Ana qadrdonlar. Ha, jonivor. Narsa o'ynagisi kelgan ekan qorda. Ha. Ana qarang. Vah. Sekin o'zi tarbiyalab, ha? Ha, o'zi tarbiyalab oladi-da. Qarang. Ha. Yeb ich soliq joyida. Ha, yeb ich. Aybi yo'q, ha? Yo'q, aybi yo'q. Akalar, Yulduz laqabli toyimiz sotuvga chiqdi. Islom akamizning telefon nomerlarini mana shu videosiga qoldirib qo'yamiz. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Ishqibozlar, ana jonivor. Salomat bo'lasizlar. Bo'ldilarmi? Mana shuni yonida. Bozor yerdimi? Vah.